Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli xaridorlar, avvalambor bayramlaringiz bilan, bahor ayyom bayrami, hayit bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Yana Xudo xohlasa bizlarga toza variantda, yangi motivda elektron skuterlarimiz keldi. Скидка baholarda, arzon baholarda. Aksiya tushib turibdi, скидка tushib turibdi. Har xil variantda kelib turibdi, kelib boshladi. Yana bu tomonimizda Xudo xohlasa права siz, nomersiz haydaladigan skuterlarimiz keldi. Bularga права nomeri kerakmaydi. Bizlarda xohlasangizlar kredit ham bor, и наличие ham bor. Kredit bir pasport orqali berilib turibdi. Bir pasportda kelsangizlar, bir pasport orqali beriladi. Bankimiz ham magazinning ichida. To'g'ri kelaverasizlar. Bank magazinning ichida. Magazinimiz Xorazm viloyati Xonqa tumani. Xonqa tumanida 02 ni to'g'risida 02 bor. Xonqa tumanida 02si bor. 02sini to'g'risida magazin texnikalar olami. Yana har xil motivda skuterlarimiz keldi. Xil-xil turli 5 akkumulyatorli, 6 akkumulyatorli, 4 akkumulyatorli, kapinkali variantlari arzon narxlarda, aksiya narxlarda keldi. Xohlasangizlar suv nasoslari ham bor yana 150lik, 100lik, 76lik, 50lik chumaklari, Ariston mat nasoslari yana har xil variantda. И motopompalar 76lik, 100lik elektronniy varianti, bezilli varianti. Yana bu tomonimizda yana universalniy nelarimiz bor. Drobilkalarimiz, universalniy drobilka. Ham bug'doy, juvan, makka hammasini chiqarib beradi. Xohlasangizlar o't, somon, hamma narsani sholi somonni maydalab beradi. Ana skuterlarimiz har xil variantda, spisli variant, islom velosipedli variant, origin variantlari hammasidan bor Xudo xohlasa. Ana keyin 3 g'ildirakli elektroskuterlarimiz, trisikl deyishadi buni. Trisikllarimizni yana грузовой ham bo'ladi bu, passajirskiy ham bo'ladi bular. Har xil variantda bular ham mana Bluetooth'lari bor, fleshga qo'yiladi, panejinlari bor. Ana tormozlari ayaqindan bor, qo'limdan bor. Shunchaki narsa, poliklari bor yaqin teyinda. Har xil variantda yana tashrif buyuraverasizlar Xudo xohlasa. Yana kapinkali elektron skuterlarimiz. Ana keyin toza variantda yana kapinkali motorlarimiz keldi. Ana kapinkali variantda bular kapinkallarimiz avtomat korobka. Ana xohlasangizlar gibrid varianti ham keldi buni. Gibrid degani benzindan ham yuradi, tokdan ham yuradi. Yana kapinkallar hamma narsasi bor. Qishdan issiqqina ketaverasizlar, pechkasi, panejinlisi hamma narsasi bor. Ana kapinkallarimizdan har xil variantda. Xohlasangizlar kapinkasiz variantlari ham bor, elektronniy variantda. Motorlarimizni ana kichkina variantlari, грузовой variantlarni ham грузовой, ham passajirskilarni kichkina variantlari ham bor. Ana 500 kilolikda bular. Bular ham xohlasangiz hammasi kredit ham chiqib turibdi, наличие pul ham chiqib turibdi, hamma variantda ketib turibdi. Ana bular 500 kilolik ham грузовой, ham passajirskiy. Bular 6 akkumulyatorli hammasi. Ana xohlasangizlar bu tomonda motobloklarimiz, jatkalarimiz, katta motoblok deysizlarmi, kichkina motoblok deysizlarmi, hammasidan bor. Ana hamma variantidan bor. Kattasi ham bor, kichkinasi ham bor motobloklarimiz har xil variantda. Ijodchilarimiz ham bor. Motobloklarimiz xohlasangiz ijodga qo'yib bilasiz bularga. Kattasini ham, kichkinasini ham xohlasangiz ijodga qo'yasiz, xohlasangiz pul keltirasiz, xohlasangiz chizil ildirasiz. Xohlasangiz surakini ildirasiz. Mana bu yerda, bu tomonda жаткиlarimiz. Mana. Mana kapinkali muraylarimizni xudo xohlasa ustini chertaklari ham bor, ustini parlari ham bor. Balonlari 5-12lik. 5-12lik deb aytiladi kapinkali muraylarimizni. Xohlagan variantimizda naqd pul ham olaverasizlar, kredit ham olaverasizlar. Bemalol hamma variantda berilib turibdi. Bemalol kelaverasizlar xudo xohlasa. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati Hanka tumani, Uchpaxta kurug'ina buyon tomonimiz. Uchpaxta kurug'dan kelasizlar. Uchpaxta kurug'dan kelib, yana Papash Giperni yon tomoni. Magazinimiz nomi Bolalar dunyosi, texnikalar olami. Magazinimiz nomi. Kelaverasizlar, bemalol tashrif buyuraverasizlar. Hurmatli yurtdoshlar, aksiya tushib turibdi hozir, skidka bo'lib turibdi hozir, bayram oldi. Mana xohlas bu tomonimizni Hazaras tarafimiz. Katta ko'pir tarafda. Hankoni 02 to'g'risi. Hankoni 02 to'g'risi magazinimiz. Mana bu tomoni уже Hazaras tarafga qarab, katta ko'pir tarafga qarab ketasizlar. Magazinimizning yon tomonida yagona davlat yagona darcha deb aytiladi, davlat xizmatlari markazi yagona darcha deb aytiladi. Shuni yon tomonidagi magazin. Bemalol kelaverasizlar xudo xohlasa.